Uyida kotyoli borlar videoni o'tkazib yubormang. Siz uchun ajoyib lifehack. Xo'p, ushbu mahsulotimiz EPA sirkulyatsionni nasosi bo'lib, uyingizda kotyolingiz bor, lekin issiq suv turbalaringizning oxiriga suv yetib kelguncha iliq holatga kelib qolyapti. Ushbu nasosimiz esa suvni iliq holatda emas, balki issiq o'zining harorati qanday bo'lsa, o'shanday haroratga yetkazib berishni ta'minlaydi. Ushbu nasosimiz komplektida nasosimiz, o'zining kabeli, qotirish uchun bolti va rezinalari mavjud va qo'llanma kitobchasi ham bor. Ushbu nasosimiz 3 xil rejimda ishlaydi. Auto Smart Mode nasos bosim tizimiga qarab o'z tezligini moslaydi. Constant pressor bosimni doim bir xil ushlab turadi. Proportional pressor yuk kamayganda bosimni ham pasaytiradi. Ekonomik modelidan bo'lib, soatiga maksimal 70 watt tok sarflaydi. Boshqaruv paneli orqali 3 xil tezlikka moslab o'zgartirishingiz mumkin. EPA sirkulyatsiyon nasoslarimizni Fresh qurilish mollari do'konidan 4% chegirmada xarid qilishingiz mumkin. Fresh to'g'ri tanlov.